katta estonda zo'ri bor, g'unochin bo'ladigan. Mana shu ham mana 6 oy, 7 oy atrofida. Orqalarini ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum. Abrorus kanali uchun maxsus video. Mana Sirdaryo viloyati Baxt shahriga yaqin joyda Toshkent mana yo'lini ustib o'tgan mana shu yerda firmamizdan boshladik video rolikni. Zo'r zo'r smental g'unojin, shved buqalarimiz bor. O'shalarni ko'rsatib o'tamiz. Xudolasa mana video roligimiz boshladik. Mana birinchida turgan g'unojin. Mana uni shved buqamiz. Eng kichkinasi bu yerda, eng kichkinasi 6 oylik. Eng kichkinasi 6 oylik. Video rolikni boshladik mana. Shoshilmasdan ko'rsatib o'taman. Har bittasining iloji boricha har bitta joyini ko'rsatib o'tamiz mana. Uzoq musofirda yurgan akukalarimiz uchun screenshot qilib Telegram, WhatsApp nomerlaridan tashlasa narx-navosini kelishtirib, dastavkasi ichida, yo'lida hammasini chiroyli narxlarda qilib berishadi. Xudolasi mana. Shved buqamiz, mana unisi g'unojin, mana unisi buqa. Hozir hammasini haydab o'tamiz. Mana unisi ham g'unojin, zo'r g'unojin bo'ladi, xudolasi mana shunisi ham. Bitta estonda zo'ri bor g'unojin bo'ladigan. Mana shu ham mana 6 oy, 7 oy atrofida. Orqalarini ko'rsatib o'tamiz. Orqalar estonda lekin zo'ri. Xudolasa kim sigir qilib olaman desa ham. Xudolasa zo'r sigir bo'lib beradi. Turishini qarang buni. Ana jonivor. Yon tomonlarini ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Ana jonivor. Demak, mavsumimizdan bor. Mana shu ham zo'r. Xudo xolasa. Hozir narxlarini ham aytib o'tamiz. Mana. Mana jonivorlar. Hammasi mana uni qarang. Mana shu g'unojin ham zo'r g'unojin bo'ladi, xudo xolasa. Ichida bitta katta buqamiz bor ekan. Mana shu necha oylik Akrom aka? Mana shu ichida bitta katta buqa. Bir yoshdan o'tdi. O'shani alohida bitta narx aytaylik aka, kelishtirib chiroyli qilib bitta narx ayting mana shunga. Mana shunga bitta chiroyli narx qilib ayting. Mana javob. Mana Mickey Mouse. Xudo xolasa mana 17 million narx aytilyapti. Kami bor. So'rayverasizlar. Xudolasa chiroyli narxda kelishtirib beradi mana shu buqamizni ham. Mana. Xudolasa kami bor, chiroyli narxda qilib beradi. Mana shvedlarimiz. Mana shvedlarni ham chiroyli narxda kelishtirib beradi. Hozir narxini ham so'rab o'tamiz hammasini. Mana javoblar. Xudo xolasa mana shular ham uddar bo'ladi, xudo xolasa. Narxi bilan kelishtirib aytadi. Shtobi puliz o'yiz bilan ketadigan narxda qilib berishadi, xudo xolasa. Mana. Mana yana bitta g'unojin. G'unojinni zo'rlari. Mana ya uddarlari. Xudolasi mana shu ham orqalari keng ekan. Mana shu ham zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Akrom aka, ularda keng endi bitta narxini chiroyli qilib ayting. Olgan odam puli o'zi bilan ketadigan qilib ayting. Akrom aka, bitta chiroyli narx ayting aka. Mana shu quyuq suyuq hammasi bitta joyda bo'ladigan qilib bitta chiroyli narx ayting. Chiroyli g'unojinlar hammasi o'ziga yarasha chiroyli narx ayting. 12 milliondan kelishtirib beramiz. 12 milliondan kam bor. Mana kattalar ham ichida ketaveradimi? Kattadan tashqari. Kattadan tashqari. Katta buqadan tashqari. Agar quyuq suyuq katta kichkina ichida ketsa-chi?
13 milyon dana. Ana Abrorus obunachilarga chiroyli narx aytdi, xudo xolasi. Kelib yana kami bor xudo xolasi. Yana bemalo tortishib, talashib, savdo qilib olasizlar. Ana. Ana 12 milyondan kami bor dedi. Xudo xolasi chiroyli narxda qilishdi. Mana shunga ham kattaga ham chiroyli narx aytdi. Xudo xolasi tortishib, talashib bemalol ana savdo qilib olaverasizlar. Ana g'unojini ham zo'ri. Ana Mickey Mouse ham zo'r o'zgaribdi mana ham aka. Mana shu, ha? Buqa yuribdi ekan, mana shu. Mana shu o'z qochgan bo'lishi mumkin aka mana shu g'unojimiz. Gumonda, ha? Mana. Mana mana shu g'unojimiz aytib o'tyapti. Ch. Cho'jog'im. Mana yoqdi lekin menga. Bo'lsa mana shu ham oyoqlari ham baqvot ekan mana shuni bor-ku. Mana. Hajjoningni. Mana shunisi zo'ru. Zo'r ketib qo'yibdi mana shunisi. Qay haydang-chi bu yoqqa qarab? Bu yoqqa qarab haydang. Hajjoningni. Ot bo'lib ketibdi lekin-a. Ichida o'zim ham. Eng sho'xi ham shu ekan-da. Yurishini qarang buni otga o'xshab. Mana shu alohida bitta o'zini olaman deganga ham bitta chiroyli narxini ayting Akrom aka. Mana shu o'ziga ham bitta chiroyli narx ayting. Nima javob? Alohida o'ziga 12 million so'm berib olamiz. Bunga ham 12 million kam bor-a? Kami bor do'stlar, kelaverasizlar. Xudo xolasa chiroyli narxda qilib berishadi mana. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 983 83 83 83 90. Telegram bor-a? Bor. Mana Telegram nomerlari bor. Xudo xolasa qaysi biri yoqsa bemalol uzoqda turgan aka-ukalarimiz ham bemalol Telegramda rasmga olib tashlasalaringiz narx navosini ham bemalol kelishasizlar. Mana shvetni ham xudo xolasa zo'rlar mana gibrid. Gibridlar bor mana. Anaqa toza shvetlar ham bor. Mana Eston ham zo'r ekanda lekin. Cho'jon bor. Qani. Mana shu ham zo'r ekanda. Hajjoningni. Mana turishini qarang, buni turishini. Kartinka-yu jonvor bu kartinka. Ana jonvorlar. Ha, shunisi yoqdi menga. Otga o'xshab yurar ekan. Mana shuni ham zo'r ekan mana. Turishini qarang. Abrorus kanalini obunachilari uchun mana video roligimizni shu yerda tugatamiz. Bemalol telefon qilib narx navosiga talashaverasizlar aka-ukalar. Chiroyli narxda qilib beradi. Samsung Galaxy 7 ishchisi zo'r. Sog'lomligi zo'r. Xudo xolasa hammasiga javob beriladi.